ulug'lardan Sa'id ibn Zayd degan zot ka bir arvo degan ayol qo'shnisi da'vogarlik qildi. Hovlisidan. Hovli talash bo'libdi, yer talash. Yer talash bo'lib haliga ayol husumatchilikni 1000% ga chiqarib, bu odamning yerini meniki deb da'vo qilib turib qoldi. Janjal ko'tarilibdi, har xil odamlar aralashgan. Haliga ayol shu batarillik qilib, baqir-chaqir qilib turibdi. Shunda Sa'id ibn Zayd rahmatullohi alayhi aytibdilarki, "Ey birodarlar, shu ayolni qo'yinglar. Qo'yinglar, shu nima desa shu bo'lsin. Men Rasul akram alayhissalotu vasallamdan eshitganman. Kim nohaqdan birovni bir qarich yerini oladigan bo'lsa, qiyomat kuni unga 7 qavat yerni hammasi bo'yniga tavqilanat bo'ladi" deganlar. Shuni eshitganman, men bundan talashmayman. Allohim, Allohim, agar shu ayol yolg'onchi bo'lsa, ko'zini ko'r qilgin, qabrini hovlisida qilgin. Allohu akbar dedilar. Bir muddat o'tdi dedi roviy. Men o'sha Arvo ismli xotinni ko'rdim, devorlarni ushab, tentirab yurgan ekan, dovdirab. Ko'r bo'lib qopti dedi. Devorlarni ushlab-ushlab mashina qilib, yo'lini topolmay yuribdi-yu. Ha, men Sa'id ibn Zaydni bu duoyi badiga uchraganman deb yuribdi, og'zida gapiryapti dedi. Bu haqiqatni ko'rdim dedi. Keyin eshitsam dedi, bir kuni hovlisida yurib ketyapti, hovlisida quduqqa tushib ketibdi, quduqqa ololmasdan o'sha yerga ko'mishib qo'yibdi dedi. Mana yolg'onning oqibati. Bir qarich yer olgandir, ikki qarich yer olgandir, yolg'on gapirib oldi. Birovning mulkini oldi. Shuning uchun haligi pokiza zotni Alloh taolo duosini qabul qildi. U ko'r bo'ldi va quduqqa tushib o'lib, qabri o'zini qudug'i o'ziga qabr bo'ldi. Ya'ni chiqarib bir yuvib tarab ko'mish olmadi.